O'zbekiston qadimiy diyor va misli Osiyo yuragi bo'lib g'aflatdan uyg'otdi butun olamni. Uning tafakkuri taratgan shuur qorong'udan olib chiqdi odamni. Bu yurtda tiklangan har bir imorat dillarni yuksakka chorlab turibdi. Ko'kda farzandlari nomlari bilan atalgan yulduzlar porlab turibdi. Bu yurt ulug'ligin bilmoq istasang, o'qi Samarqandni qadim nomani. Har naqshu g'ishtida ayon ko'rasan muazzam Hamsayu Bobir nomani. Bu yurt tuprog'ining har bir zarrasi bir umr kitobi, bir doston erur. Go'zallik timsolin ko'rmoqchi bo'lsang, mana boq, bu timsol Registon erur. Haq so'zim kutardi g'arbu sharq ilhaq, tong nuri dunyoning qilganida g'arq. Turon beshigida Zartush ko'z ochdi, Avesta hikmatin dunyoga sochdi. Odamzod qalbingni aylar mukammal, ezgu fikr, ezgu so'z va ezgu amal. Unutma, uch muhit mudom qutlug'dir, har biri komillik uchun ruhdir. Aflotun, Arastu, Batlimus bilan tutashdi Zartushtning ezgu amali. Iskandar ololmay ketgan dunyoni zabt etdi ma'rifat, bilim ziyosi. Yunon hikmatidan kuch oldi mashriq, sharqning dahosidan yuksaldi mag'rib. Baxtar tuprog'ida birlashdi jahon, g'arb sharqda, sharq g'arbda bo'ldi namoyon. Nuqtada jam bo'lib dunyo bilan dum, qushonda bo'y cho'zdi oliy tamaddun. Bu yurt ipak yo'li, tafakkur yo'li, tobi
osmondir. Falakka bo'y cho'zib yuksaldi rasan. Mirzo Ulug'bekning baytul hikmati. Yulduzlar jadvali ziyji ko'ragon, inson tafakkuri oliy hiddati. To hanuz mozining kahkashonida Samarqand yulduzi porloq va yirik. To hanuz Samarqand registonida Mirzo Ulug'bekning nafasi tirik. Ishq sirin ochgani keldi Navoiy, ishq bilan olamni bildi Navoiy. Bo'lmasa ishq ikki jahon bo'lmasin, ikki jahon demakki jon bo'lmasin. Navoiy so'z aytuvdi falsona bo'l. Shu ish boshiga tushdi mardona bo'l. Bahona badiiy barbod qil. Surli doston nukta bunyod qil. Bobolar orzusi ozodlik edi. Ozodlik keltirar obodlik edi. İnsanni hur qilib yaratgandir xalq. Faqat hurlik bilan bunyod bo'lar xalq. Istiqlol orzusi dilda o'lmadi. Quyoshga intilgan tildek so'nmadi. Bu orzu nafsni, tilni uyg'otdi. Vatan hurlik degan dilni uyg'otdi. Yangi davr ochib keldi istiqlol. Ko'rindi charog'on buyuk istiqbol. Vatan kelajagi navqiron avlod. Ilm va tafakkur ularga qanot. Yosh nasl ko'zida yongan shuurda bobolar hikmatining nuri qo'lingay. Ularning ko'ksida jo'shgan g'ururda yurtboshi yuragim qo'yib o'yingay. Zamonlar o'tacak quyun singari, necha yulduz so'lib tamom yetacak. Toki O'zbekiston ozod va obod, bizlarga yor bo'lar buyuk kelajak. Afsonalar yurti ozod hur diyor. Bag'ridan yangradi muzayyan kalom. Unda bashariyat yo'li namoyon va buyuk bobolar yo'llagan salom. Yer yuzin sayqalim qadim maraqand. Osmoni nur sochib aytar marhabo. Samarqand yuragi tengsiz Registon.